ketgan holda bitta reels olmoqchiman. Nimaga? Chunki bittasi yozibdi. Menga qora ish qiziq emas. Bo'pti, qora ish qiziq emas bo'lsa, birinchidan reels ko'rmaslik kerak edi. Ikkinchidan kommentariy qoldirmaslik kerak edi. Uchinchidan men o'zimni vatandoshlarga foydali bo'lsin deb, ya'ni kelgandan keyin o'zini rus muhitga yoki o'zbek muhitga tiqmasin, ingliz tilini o'rgansa yana ham yaxshi zo'r eshiklar ochilishini tushuntirmoqchi bo'lgan holda u reelsni chiqardim. O'rtoqlar, men 16 yoshimdan boshlab ishlashni boshlaganman va обслуживающий персонал, как сейчас я работаю, ya'ni Holama magazini holigacha bor. U paytda zo'r pikka chiqqan payt edi. Birinchilardan chiqqan Nur Collection magazinida juda ham zo'r praktika qilib, zo'r bilimni olib chiqib ketganman. Turmush qurganimdan keyin dekret paytda men kosmetika bilan shug'ullanishni boshlaganman. Ya'ni yana bizning odamlarning обслуживающий personal bo'lib, kosmetikani chiroyli muomala qilib sotganman o'rtoqlar. Xo'p, u ham mayli. Uni sotganimdan keyin ishim yana ham yurishgan, yana ham bilimga chanqoqligim sababli kurs sotib olganman yuz parvarish haqida. Xo'p, yuz parvarish haqida kursni sotib olganimdan keyin doimdan menga nima, qanaqa, tarkibi qanaqa o'rganardimda va ayollarimizga подбор за лицом подбор qilib berardim. Kerakli mahsulotlarni va chek-list qilib sotardim. U ham обслуживающий personalga kiradi-da o'rtoqlar, ya'ni odamlarga yaxshi muomala qilgan holda bilimim bilan men chiroyli sotuv qilganman. Hozirda Amerikada men degan zo'r insonlarni so'rasanglar, hech kim ko'pchilik gapirmaydi, lekin men bu narsadan uyalmayman. Noldan boshlagan, hayotini noldan boshlagan insonlar so'raylar, nima ish qilgansan kelganingda? Элементарно тот же самый уважаемый Otabek Mahkamov начинал с дишвашерства, ребята. Рекомендую посмотреть подкаст на Магяб. Он сказал то, что он мыл посуду. И в Америке нет неуважаемых профессий. Здесь каждая профессия уважаемая. Har bir insonning mehnati qadrlanadi. Kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, dvornik bo'lasizmi, musor yig'ishtiradigan bo'lasizmi, har bir insonni nimasiga qaramaydi. Ya'ni hokimmi, misol nimami, boyvachchami, umuman kim bo'lishingizdan qat'iy nazar hammasi bir xilda muomala qiladi. Ya'ni cho'ntakka qaramasdan muomala qiladi. Shu uchun qora ish deyishdan oldin bunday o'ylanish kerak. Misol men mayli qora ish qilayotgan bo'lsam ham, keyinchalik bir yilda ko'ramiz qanchalik darajada o'sishimni. Men bilaman bir yildan juda ham zo'r bo'lib ketishimni. Undan kam vaqt ham ketishim mumkin. Lekin siz haqingizda men bila olmayman va gapira olmayman. Siz bilmadim endi qachon o'sishga harakat qilasiz bunaqa harakatlaringiz bilan. Sizlarga shunaqa kommentariy kelganda sizlar nima degan bo'lardingiz?